Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum hurmatli bilimdonlar. Brering o'yini bo'yicha Xorazm viloyati hokimi Kubogi uchun navbatdagi bahslarni boshlaymiz. Bugun bizda viloyat bosqichining 3-chi guruh o'yinlarini guvohi bo'lishingiz mumkin va albatta bugungi o'yinimizda qatnashadigan jamoalarni o'z ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin. Bular Shovot tumanining Qiyot mahallasi jamoalari, Xiva shahrining Do'stlik mahallasi jamoasi, shuningdek Urganch tumanining Yuqoriovul tumani jamoasi va Qo'shko'pir tumanining Qoravul jamoalari bugun o'zaro kuch sinashadi. Demak, bizda yana 4 jamoa va yana 4 bahs. Demak, biz bugungi bahsimizda viloyat bosqichidan o'tadigan va final bosqichiga yo'l oladigan 3-chi jamoani aniqlab olamiz. Demak, biz har doimgidek 2 jamoaning bahsi bilan 1-chi tur, ya'ni 1-chi saralash bahsini boshlaymiz. Demak, tanishib olamiz bugungi 1-chi bahsimizni. Bizni Shovot tumanining Qiyot mahalla fuqarolari yig'ini yoshlaridan iborat jamoa boshlab beradi. Jamoa bilan tanishib olamiz. Nilufar Chomilova, Sherzodbek Tojiboyev, Og'abek Karimov, Azizbek Yo'ldoshev, Umidjon Rajabboyev va Jamshidbek Qo'ziyevlar. Demak, jamoaga xush kelibsiz deymiz. Jamoa ancha kuchli tarkib va kuchli o'yinga ega, chunki aynan ushbu jamoa bizda Shovot tumani g'olibi sanaladi. Lekin ushbu jamoaga raqib bo'lgan yana bir kuchli jamoa bor, bu Xiva shahrining Do'stlik jamoasi. Demak, Do'stlik jamoasi bilan tanishib olamiz. Nurbek Matyakubov, Jasurbek Maqsudov, Rasulbek Salayev, Rasulbek Maqsudov, Mardonbek Hayitboyev va Maqsad Bobojonovlar. Do'stlik jamoasiga ham bugungi o'yinimizga xush kelibsiz deymiz va o'yinimizning qonun qoidalarini qisqacha tushuntirib o'tamiz. Demak, bizda har bir bahsimizda 4 o'yin, 2 saralash va 2 final bahsi bo'ladi. Demak, ushbu saralash bahsida qaysi jamoa g'alaba qozonsa, bugungi o'yinning finaliga yo'l oladi. Demak, bugungi o'yinning finalining qanday qiymatga ega ekanligini esa biz final o'yinida o'zida aytib o'tishimiz mumkin. Demak, har bir saralash bahsida biz 10 savol o'ynaymiz va 10 savol yakuniga ko'ra qaysi jamoa ko'proq ochko jamg'arsa, o'sha jamoa bugungi o'yinning final bahsiga yo'l oladi. Qaysidir jamoa vaqtidan oldin, ya'ni 10 savoldan oldin oldilab ketsa ochkolar hisobida, balki aynan jamoa o'sha yerning o'zida final bahsiga yo'l olishi mumkin. Buni esa vaqt ko'rsatadi. Demak, qarsaklar bilan 1-chi turimizni boshlaymiz. 2 jamoaga ham omad, tayyor bo'lsangiz, 1-chi savol. Bu sabzavot ancha qadimiy va mashhur. Angliyada u uzoq vaqt kartoshkani o'rnini bosib kelgan. Qadimgi rimliklarda esa uni pishirilganini juda sevib iste'mol qilishgan va uni hattoki 16 kilogrammgacha yetishtira olishgan ekan. Savol: gap qaysi sabzavot haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Yashil stol. Bizda javob Nurbekdan eshitamiz. Eshitamiz Nurbek. Bizdan javob shalg'om. Nega aynan shalg'om? Kartoshkaga o'xshaydi. Kartoshkaga o'xshaydi. Buni ustiga juda ham kattasi haqida mashhur ertak ham bor demoqchisiz. Javob to'g'ri, bu shalg'om edi. Shalg'om. Va bizda 1-chi savoldan keyin Do'stlik jamoasi ilk ochkosini qo'lga kiritdi. Demak, hisob hozircha 1-0. Davom etamiz 2-chi savol. Bir maqolada yozilishicha, ushbu futbolchining nafaqat oyoq mushaklari, balki aqliy jihatdan ham rivojlanganligi muvaffaqiyatlariga sababchi bo'lgan ekan. Keyinchalik esa u falsafa doktori ilmiy darajasini ham olgan. Savol: ushbu futbolchi kim? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Demak, qizil stolda javob bor. Javobni o'zim beraman. Menimcha bu futbolchi Sokrates. Sokrates. Nega aynan Sokrates? Ya'ni bu Sokratni adashi hisoblanadi, faylasuflarga yaqinroq. Shu deb o'yladim taxminimcha. Qarsaklar.
Bu futbolchi aynan mashhur braziliyalik Sokrates edi. U tabiiyki to'g'ri aytdingiz, aynan ismini mashhur faylasuf Suqrotdan o'zlashtirib olgan. Bizda hisob tenglashdi. Hisob 1-1 ko'rinishiga keldi va Qiyot jamoasi ham bugungi o'yindagi ilk ochkosini qo'lga kiritdi. Davom etamiz 3-chi savol. National Geographic jurnali maqolasida ko'pchilik biladigan ma'lumotdan farqli ravishda ular xurillashni, taqillatishni, chiyillashni, tishlarini g'ijirlatishni bilishar ekan. Savol, ular o'rnidagi jonzotni toping. Vaqt ketdi. Demak, chamamda jamoa tavakkal bosdi, eshitamiz. To'ti. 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 Qaysidir ma'noda mantiqan to'g'ri deyish mumkin. Davom etamiz. Eshitamiz. Bizda javobni Azizbek beradi. Eshitamiz Azizbek. Bizning javobimiz qarg'a. Qarg'a. Aynan to'tiga teskari narsani sanashimiz kerak edi. Maqola baliqlar gapiradimi deb nomlangan. Aslida baliqlar gapirmasa-da yuqoridagi tovushlarni chiqara olishar ekan. Afsus ushbu savolga ikkala jamoada ham to'g'ri javob varianti bo'lmadi. Davom etamiz, 4-chi savol. Bilasiz, juda ham ko'plab sport turlarida vazn kategoriyasi bor. Ayrim sport turlarida vazn keragidan, ya'ni me'yordan ortiq bo'lsa, bu deyarli sportchini ham o'sha o'yindan chetlatishga ham olib kelar ekan. Bu sport turida esa aksincha, ya'ni me'yordan kam vaznlilar musobaqadan chetlashtiriladi. Savol, bu sport turini toping. Vaqt ketdi. Juda ham tez bosdi Qiyot jamoasi. Agar javob to'g'ri bo'lsa, bizga javobni Umidjon beradi. Eshitamiz Umidjon. Bizning javobimiz sumo. Sumo. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Demak, yana taxminimcha jamoa tavakkal bosdi. Eshitamiz. Mardonbek harakat qilib keladi. Qani Mardonbek? Arm wrestling. Arm wrestling. Demak, sumo varianti bo'ldi, arm wrestling varianti bo'ldi. Agar sportchi vazni me'yoridan kam bo'lsa, o'sha sportchini musobaqadan chetlashtiriladi. To'g'ri javob ot sporti edi. Ot sporti. Aynan ot sporti ustidagi jokeylar, ya'ni chavandozlar juda ham yengil bo'lib ketmasligi kerak ekan. Bu esa tabiiyki o'sha musobaqadan chetlashtirilishiga olib keladi. Buni qarangki, sumoda vazn belgilanmagan ekan. Sumoda vazn belgilanmagan ekan. Bizda 4-chi savoldan keyin ham hisob o'zgarmadi. Davom etamiz. 5-chi savol. Marafon yugurishida g'irromlik usullari yuz berib turadi. Kimdir transport xizmatidan foydalanadi, kimdir doping qabul qiladi. Shunday usullardan birini Sergio va Fika ismli marafonchilar bitta musobaqada qo'llashganligi oqibatida ikkalasi ham 10 yilga musobaqadan chetlashtirilgan. Savol, ular qanday xila ishlatishgan edi? Vaqt ketdi. Qizil stol, endi yashil stol juda ham tez bosdi. Jasurbekdan eshitamiz. Jasurbek. Ular egizak bo'lganlar. Marafonning boshida ukasi yugurgan, oxirina qarab akasi. Javob turi ular egizak bo'lishgan va ular o'zaro almashib dam olib yugurishgan ekan. Ular egizak bo'lishgan ekan va bizda 5-chi savoldan keyin hisob yana o'zgardi. Do'stlik jamoasi 2-chi ochkosini qo'lga kiritdi. Demak, davom etamiz. Bizda 6-chi savol.
Ba'zi tarixchilar fikricha, u bambukning og'irligi, ipakning esa qimmat bo'lgani sababli paydo bo'lgan ekan. Savol, gap nima haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Jasurbek tinchdan. Jasurbek, javob qog'oz pullar. Qog'oz pullar. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Eshitamiz. Bizda Og'abek beradi. Og'abek. Jamoamizda javobi qog'oz. Endi to'g'ri bo'ldi. Gap bu yerda. Qog'oz pullar emas, aynan qog'ozni o'zi haqida gap ketayotgan edi. Bizda hisob adashmasam tenglashdi. Demak, Qiyot jamoasi o'zining 2-chi ochkosini qo'lga kiritdi. Jamoaning javobi ancha yaqin edi, lekin juda ham aniqlashtirib yuborishdi. Aynan bambukdan biz qog'oz pullar yasalgani to'g'risida to'g'risi ma'lumotga ham ega emasmiz. Ham gap bu yerda aynan ilk marotaba qog'oz paydo bo'lish haqida ketayotgan edi. Davom etamiz 7-chi savol. Olim va fizik Mixail Miroshnikov ularga yoritilgan yo'l ko'rsatkich chizmasini joylashtirishni taklif qilgan ekan. Statistikaga ko'ra, ular dunyo bo'yicha eng ko'p Hindistonda sotilar ekan. Savol, ularni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Eshitamiz. Nurbek tinchdan zo. Bizanzo riksha. Riksha. Riksha Hindistonda juda ham ko'p sotiladi deb o'ylayapsiz. Javob noto'g'ri. Eshitamiz javob variantini. Javobimiz fil. Fil. To'g'ri javob esa quyidagicha. Ochig'ini aytaman, bu savol oson savol emas edi. Oson savol emas edi. Agar javobni eshitganingizdan keyin ham albatta bunga ishonch hosil qilasiz. Gap bu yerda kino chiptalari haqida gap ketayotgan edi. Siz kino chiptalarini sotib olganingizdan keyin albatta ichkariga kirganingizda uning joy ko'rsatilgan nom joylari aynan yorug' bo'lishi kerak demoqchi. Va bilasiz, Hindistonda hozirgacha eng ko'p o'sha kinofilmlarni aynan kinoteatrlarda tomosha qilishar ekan. Bizda 7-chi savoldan keyin ikkala jamoada ham ochko bo'lmadi va hisob o'zgarmadi. Davom etamiz 8-chi savol. Grenlandiya akulasining ko'z gavhari butun umri davomida o'sib boradi. Akula ko'z gavharining qavatlarini ularga o'xshatish mumkin. Savol, ularni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Yashil stol. Jasurbek tinchdamiz. Eshitamiz Jasurbek. Bizning javob matryoshka. Matryoshka. Javob noto'g'ri. Eshitamiz. Azizbek beradi bizga javob. Eshitamiz Azizbek. Piyoz qatlamlarini o'xshagan. Piyoz qatlami. To'g'ri javob daraxtlarning yillik halqalariga o'xshagan. Daraxtlarning yillik halqalariga. Grenlandiya akulasi juda ham uzoq yosh ko'ruvchi jonzotlardan biri hisoblanadi va aynan uning yoshini hisoblashda aynan ko'zining o'sha gavharidagi halqalarni sanash yo'li bilan ham hisoblashar ekan. Hatto qiziq ma'lumot, 272 yoshdagi akulani ham topishgan ekan. Albatta, bu ham qarsaklarga arziydi. Bizda 8-chi savoldan keyin hisob hali ham o'zgarmadi. Davom etamiz 9-chi savol. 1955 yili bir kompaniya o'ziga xos qurilma ishlab chiqaradi. Ushbu qurilmaning tashqi ko'rinishi o'zga sayyoraliklarning lazer otuvchi quroliga o'xshash bo'lgan. Ushbu qurilma qo'llanmasida esa uning nuri insonlarga zararsiz ekanligi yozilgan. Savol, aslida bu qanday qurilma edi?
vaqt ketdi. Eshitamiz. Yana Jasurbek harakat qilib ko'radi. Eshitamiz Jasurbek. Pult. Pult. Qabul qilamiz, javob to'g'ri bu pult yoki televizor pulti edi. Bu shunchaki o'sha masofadan boshqarish pulti edi va bizda 9-savoldan keyin hisob o'zgardi. Do'stlik jamoasi oldinga chiqib oldi deyish mumkin. Demak, bizda 10-savol qoldi. Demak, hisob 3-2. Endi har bir savol ehtimol o'sha qiyot jamoasiga so'ngisi bo'lishi mumkin. Eshitamiz 10-savol. Juda tez ko'payuvchi o'simlik hisoblangan daryo giatsinti, ya'ni shunaqa o'simlik bor, daryo giatsinti degan. Ushbu o'simlik bilan uzoq va mashaqqatli kurashish deyarli befoyda ekan. Rangi tufayli giatsintni ko'k u deb nomlashar ekan. U bilan odatda boshqa rang solishtiriladi. Savol: uni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Eshitamiz. Nilufar beradi bizga javob. Eshitamiz Nilufar. Bizning javobimiz ajriq. Ajriq. Ko'k ajriq demoqchisiz. Ko'k ajriq. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Eshitamiz. Endi jamoaga hozir biroz yengillik bo'ldi, yengil nafas oldi, chunki javobni noto'g'ri bersa ham keyingi bosqich masalasini hal qildi deyish mumkin. O'zim javob beraman. Orol bo'lagas. Orol. Ko'k orol demoqchisiz. Moviy. Yo'q, ko'k orol. Qabul qildim. To'g'ri javob o'lat edi. O'lat. Ko'k o'lat. Gap bu yerda o'lat haqida ketayotgan edi. Aynan daryo giatsinti Janubiy Amerikada daryolarni qisqa vaqt ichida qoplab olar ekan va keyinchalik boshqa narsalarni tarqalishiga yoki o'limiga olib kelar ekan. Bilasiz, o'latni ba'zan qora o'lim yoki shu kabi nomlashlarni ham ko'rganmiz. Shunday bo'lsa-da, bugungi ajoyib g'alaba bilan, birinchi saralash bahsidagi g'alaba bilan do'stlik jamoasini tabriklaymiz. Bugungi ajoyib o'yin uchun biroz qizg'in boshlangan edi o'yinimiz va albatta jamoada o'ylaymanki, keyingi o'yinlarda yoki keyingi turnir, keyingi mavsumlarda omad kulishini tilab qolamiz. Shovot tumanining qiyot jamoasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz qarsaklar bilan. Demak, ushbu bahsimiz 3-2 hisobida do'stlik jamoasining g'alabasi bilan yakunlandi va do'stlik jamoasi bugungi o'yinning finaliga chiqdi. Demak, ikkala jamoa ham o'z joylarini egallashlari mumkin. Aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turganingizdek, bizda birinchi bahs o'z nihoyasiga yetdi. Bizda endi ikkinchi bahs boshlanadi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz mumkin, albatta siz o'zingizni fikr va tilaklaringizni, o'zingizni turli xil savollaringizni bizni Telegram manzilimizga yo'llashingiz mumkin. Telegram manzilimiz esa ekranlaringizdan namoyish qilinmoqda. Shuningdek, bizni doimiy ravishda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Demak, o'yinimiz davom etadi va bizda ikkinchi saralash bahsi boshlanmoqda. Demak, ikkinchi saralash bahsini biz o'tkazib olamiz. Ikkinchi saralash bahsida bizni Urganch tumanining Yuqori ovul va Qo'shko'pir tumanining Qorovul jamoalari boshlab beradi yoki davom qildiradi deyish mumkin. Demak, o'yinimizni Yuqori ovul jamoasini tanishtirish bilan davom qildiramiz. Tanishib olamiz: Jamshidbek Yusupov, Jahongir Sobirov, Diyora Boymurotova, Mirjalol Yusufboyev, Hamro Sobirov va Aziza Safashevalar. Demak, Yuqori ovul jamoasi oldingi o'yinlarda albatta o'zini tumanida juda ham kuchli ishtirok etgan edi, lekin aynan ikkinchi o'rinni egallagan, lekin yaxshi natija bilan chiqqani uchun biz ularni qo'shimcha, ya'ni 3ta o'rindan biriga ravo ko'rganmiz va kuchli 16-talikka kirgan. Ko'ramiz, bugungi o'yinda ham bu jamoa o'zini qanday ko'rsatar ekan. Buning uchun esa siz albatta Qo'shko'pir tumanining Qorovul mahallasi yoshlaridan iborat jamoani lol qoldirishingiz yoki ustidan g'alaba qozonishingiz kerak ekan.
Demak, biz Qorovul mahallasi bilan tanishib olamiz. Marhamat tanishamiz. Alisher Ahmedov. Nur Muhammad Vafoyev. Bunyodbek Vafoyev. Va Boburbek Zaripov. Qahramon Rahmonov. Va Lutfulla Jumanazarov. Ha, Husnigul Safarovalar ekan. Demak, bu jamoa juda ham kuchli jamoa, albatta. Oldingi o'yinlarimizda Qo'shko'pir tumanining barcha jamoalarini ustidan g'alaba qozonib, keyingi bosqichga chiqqan. Ko'ramiz, demak, Qorovul jamoasi Yuqorovul davonidan o'ta olar ekanmi? Demak, o'yin qoidalari o'sha-o'sha, qoidalar o'zgarmagan. Demak, 10 savol va 10 savol yakuniga ko'ra qaysi jamoa g'olib bo'lsa, o'sha jamoa birinchi bahsda g'olib bo'lgan do'stlik jamoasi bilan raqib bo'ladi. Demak, jamoalar tayyor bo'lsa, qarsaklar bilan o'yinimizni boshlaymiz. Tayyor bo'lsangiz, birinchi savol. StarCraft kompyuter o'yinlari seriyasida bir-biridan prinsipial farq qiluvchi 3 irq kurash olib boradi. Ularning hammasi o'zining ustunlik va kamchiliklariga ega. Savol. Bir jurnalist ushbu o'yinni qaysi o'yinga o'xshatadi? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javobni Muhammad beradi. Eshitamiz Nur Muhammad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Javobimiz tosh qaychi qog'oz. Tosh qaychi qog'oz. Albatta, 3 irq o'rtasida kurash ketadi. Bu xuddi tosh qaychi qog'oz o'yinidagi kabi. Jamoani tabriklaymiz. Javob to'g'ri. Javob to'g'ri. Demak, bizda Qorovul jamoasi ilk ochkosini, ya'ni birinchi ochkosini qo'lga kiritdi. Davom etamiz. Ikkinchi savol. Odatda sumo bo'yicha imperator kubogi musobaqasi g'olibining kubogiga sake quyib beriladi. Ammo taniqli sumochi Takanohana Kodzi o'zining ilk imperator kubogini yutganida tantanali marosimda unga sake emas, choy quyib berishgan ekan. Savol: nima uchun? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javobni o'zim bir harakat etaman. O'zingizni tanishtirib o'ting. Men Bunyod. Aha. O'zim bir harakat etaman. Bu sportchi musulmon bo'lgani uchun. Bu sportchi musulmon bo'lgani uchun. Tanahona Kodzi. Davom etamiz, javob noto'g'ri. Bu sportchi xitoylik bo'lgan. Bu sportchi xitoylik bo'lgani uchun. Mana sizga kerak bo'lsa. To'g'ri javob. Kodzi hali voyaga yetmagan edi. Voyaga yetmagani uchun unga shunchaki choy quyib berishgan. Sake bilasiz, bu aynan o'sha alkogol ichimliklar sirasiga kiradi. Bizda hisob o'zgarmadi. Demak, ikkinchi savoldan keyin hisob hali ham 1-0 qarsaklar bilan. 3-chi savol. Bu avtomobil tashqi va ichki ko'rinishi hamda dvigatel quvvatining kuchliligi bilan ko'pchilikning ko'nglidan joy olgan. Avtomobil tarixiga bag'ishlangan maqola sarlavhasida jilovlanmagan asov yo'rg'a jumlasini ko'rish mumkin. Savol: ushbu ma'lumotlar qaysi avtomobil haqida? Vaqt ketdi. Javobni yana Nur Muhammad barcha harakat etadi. Nur Muhammad tugmani juda ham dadil bosmoqda. Ko'ramiz, javob to'g'ri bo'ladimi? Javobimiz Ford Mustang. Ford Mustang. Javob to'g'ri, gap bu yerda aynan Ford Mustang haqida ketayotgan edi. Demak, bizda hisob o'zgardi. Hisob bizda 2-0 ko'rinishiga keldi. Davom etamiz, 4-chi savol. Bugungi kundagi o'ziga xos Smart X'lar kamera bilan jihozlangan bo'lib, yig'i haqida SMS xabar yuborishi mumkin. Savol: X deganda nima nazarda tutilmoqda? Vaqt ketdi. Qizil stol. Bizning javobimiz ko'zoynak. Ko'zoynak. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Javobni Husnigul berish harakat etadi. Eshitamiz, Husnigul. Bizning fikrimizcha bu balon sorg'ichi
Bolalar sorg'ichi. Demak, bolalar sorg'ichi o'ziga xos kameralar bilan jihozlangan demoqchisiz. To'g'ri javob 5 edi. 5 gap bu yerda 5 haqida ketayotgan edi. Va tabiiyki, o'sha bolalar yig'ilaganda uning onasiga aynan bolalar yig'lagani haqida xabar bergan yoki SMS jo'natgan ekan. Menimcha qarsaklarga arziydigan savol. Bizda hisob o'zgarmadi. Demak, bitta jamoada sorg'ich bo'ldi, yana bitta jamoada ko'zoynak javob varianti bo'ldi. Davom etamiz 5-chi savol. Rejissor Murod Odilov tomonidan suratga olingan San'atdagi san'at nomli hujjatli film ko'plab muxlislarni maftun qilgani rost. Diqqat savol, ushbu film 1932 yilda tug'ilgan qaysi inson haqida? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javobni o'zim berish harakat etaman. Javob Abdulla Aripov. Abdulla Aripov. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. 1932 yilda Eshitamiz. Bizani savol, bizani komandadan javobni Diyora beradi. Eshitamiz Diyorbek. Diyora. Bizning javob Xudoyberdi To'xtabayev. Xudoyberdi To'xtabayev. San'atdagi san'at. Ko'pchilikni maftun qilgan. Ko'pchilikni maftun qilgan. To'g'ri javob San'at Devonov haqida gap ketayotgan edi. San'at Devonov. Bilasiz, San'at Devonov nafaqat xorazmlik, balki buning ustiga aynan Maftuning Man filmida ham rol o'ynagan va chiroyli juda ham qo'shiqlarni aytgan deyish mumkin. Qarsaklarga arziydi aynan. Shunday hamyurtimiz uchun. Va bizda hisob o'zgarmadi, davom etamiz 6-chi savol. Qizilishtonning tili butun tanasining 50%ini tashkil qiladi. Qushning bosh suyagi atrofi bo'ylab o'ralib turadi ekan. Qizilishtonning tili. Bir internet maqolasida qizilishtonning tili u vazifasini bajarishi yozilgan. Savol: u deganda nima nazarda tutilmoqda? Vaqt ketdi. Bizning komandadan javobni Amra beradi. Eshitamiz. Javob airbag. Airbag. Afsus, bu javobni qabul qila olmaymiz. Davom etamiz. Eshitamiz. Javobni taxmin berish harakat etamiz. Xavfsizlik shlemi, ya'ni xavfsizlik kaskasi. Qabul qildim, xavfsizlik kaskasi, airbag. Endi ikkala jamoa ham qaysidir ma'noda mantiqan yaqin boryapti. To'g'ri javob amortizator edi. Amortizator. Bilasiz, aynan qizilishton boshi bilan cho'kiganda juda ham kuchli o'sha zarbani qabul qiladi va aynan uning tili bosh uchun amortizator vazifasini bajarar ekan. Juda ham chiroyli savol edi, lekin jamoalarda to'g'ri javob varianti bo'lmadi. Hisob esa o'zgarmadi. Demak, davom etamiz. Bizda 7-chi savol. Savol juda ham qiziq. Savolni eshiting. Ivan Travin 1928 yilda Rossiya chegaralari bo'ylab velosipedda sayohat qilgan. U eng shimoliy o'lkalardan o'tayotganida mahalliy aholi uni temir u mingan odam deb aytib o'tgan. Diqqat savol, u o'rnidagi jonzotni toping. Vaqt ketdi. Bizani komandadan javobni Jahongir beradi. Eshitamiz Jahongir. Bug'u. Bug'u. Temir bug'u. Nega aynan bug'u? Shimoliy hudud. Shimoliy hududlarda bug'u xosda, shuning uchun bug'uda kezib chiqqan yoki itmidi? Yo, it. Yo, bug'u javobingizni qabul qilib bo'ldim. Shunchaki men izoh so'radim sizdan. Javob to'g'ri, bu bug'u edi, bug'u. Gap shundaki, biz aslida velosipedni temir ot deyishadi. Lekin shimolliklarda otdan ham ko'ra
bug'u bularning asosiy o'sha transport vositasi deyishimiz mumkin. Va tabiiyki uni ko'rgan shimolliklar temir bug'u mingan odam deb ta'rif berishgan ekan. Javob to'g'ri va bizda yuqori ovul jamoasi o'zining ilk ochkosini qo'lga kiritdi. Sal qoldi buni chiqarib yuborishiga qo'lidan. Demak, ehtiyot bo'lamiz va davom etamiz. Bizda 8-savol. Savolni eshiting. Yozuvchilar uning muallifi bo'lmaydi. U doimo ham muallifda ham mualliflikda yaratiladi degan fikrni aytishar ekan. Balki salbiy holatni aks ettirgani uchun unga muallif topilmasa kerak. Uning yaralishiga kamida 2 odam kerak ekan. Savol: gap nima haqida ketayotganini takroriy so'z ishlatib ayting. Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javobni Jahongir beradi. Eshitamiz Jahongir. Mishmish. Mishmish. Qoyilman. Qoyilman. Hisob tenglashdi. Hisob 2-2 ko'rinishiga keldi. Gap bu yerda mishmish haqida ketayotgan edi. Tabiiyki o'sha mishmish uchun yoki o'sha mishmishni tarqatish uchun kamida 2 inson kerak demoqchi. Demak, juda ham qiziqarli bo'lyapti va bizda 9-savol. Savol juda ham qiziq. 19-asrda yashagan Shotland modelyeri Edward Duncan fikriga quloq tuting. X ayollarga xos. X ni ayollarga qo'yib bering. Diqqat, savol. X o'rnida nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javobni Husnigul berish harakat etadi. Eshitamiz Husnigul. Yo'q, Muhammad, Nur Muhammad. Mana qabul qilamiz Nur Muhammaddan. Avvalgi savol mishmish bo'lsa, bu g'ibat bo'lsin, keyingisi. Bu g'ibat bo'lsin. Javob noto'g'ri, davom etamiz. Bizdan javobni Jahongir beradi. Yana Jahongir. Aha. Taxmin shim bo'lsin. Shim bo'lsin. Endi mishmishni teskarisi. To'g'ri javob shim edi. Shim edi. Shotland modellari haqida gap ketayotganda, albatta bilasiz, Shotlandiyada aynan yubkalarni erkaklar kiyishadi. Modellar nima degan? Modellar yubkalar bu erkaklarniki. Ana ayollarga kerak bo'lsa shim kiyishsin degan ma'noda fikr aytgan ekan. Va bizda 9-savoldan keyin hisob 3-2 ko'rinishiga keldi. Yuqori ovul jamoasi oldinga chiqib oldi. Demak, davom etamiz. So'nggi savol, 10-savol. Ehtimol so'nggi bo'lishi mumkin, ehtimol yo'q. Savolni eshiting. 1958-yilda Bolgariya, Vengriya, Ruminiya, Chexoslovakiya va Yugoslaviya terma jamoalari ishtirok etgan futbol musobaqasi bo'lib o'tgan. Musobaqa X kubogi deb nomlangan. Savol: biz qaysi gidronimni X bilan almashtirdik? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Agar jamoa noto'g'ri javob bersa, shu yerda yakunlaydi o'yinni. Balkan kubogi bo'lsin. Balkan kubogi. Davom etamiz. Javob noto'g'ri. Javob Nina Jahongir beradi. Eshitamiz Jahongir. Taxmin Don. Don. Qabul qildim. Sizning taxminlaringiz menga juda ham yoqyapti. To'g'ri javob sal boshqacha, sal boshqacha. To'g'ri javob Dunay edi. Dunay. Bilasiz, yuqoridagi davlatlardan aynan Dunay daryosi oqib o'tadi. Shunday bo'lsa-da, yuqori ovul jamoasini 3-2 hisobida qaravul jamoasi ustidan g'alaba qozongani bilan tabriklaymiz. Demak, chiroyli o'yin uchun esa o'sha qaravul jamoasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, bizda final bahsi qolgan va ikkala jamoa ham o'z joylarini egallashi mumkin. Demak, aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, biz o'yinlarimiz juda ham qizg'in pallaga kelmoqda va albatta, biz bugungi o'yinimizda final bahsini boshlashimiz mumkin va final bahsini boshlashimizdan oldin biz o'yinimiz hamkorlarini aytib o'tishimiz joiz deb topdik. Demak,
O'yinimiz hamkorlari Xorazm viloyati hokimligi, hokimliklar, yoshlar ishlari agentligi, Xorazm viloyat boshqarmasi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Xorazm viloyat bo'limi, Xorazm teleradio kompaniyasi va albatta Zakovat intellektual klubi nodavlat, notijorat tashkiloti. Demak, biz final bahsini boshlaymiz va ruxsatingiz bilan ikkala jamoani ham o'yin stoliga taklif etganmiz. Demak, bizda final bahsida bizda juda ham hayron qolarli darajada yuqori ovul jamoasi finalga chiqdi, bugungi o'yinning finaliga. Lekin albatta ushbu jamoani kuchli jamoa, do'stlik jamoasi kutib turibdi. Demak, bugungi o'yinning ana endi final bahsi, uning g'olibi va uning g'olibi bo'lish qiymati haqida gapirsak bo'ladi. Demak, bizda final bahsiga ikkita jamoa chiqib olgan. Bular o'sha Bog'ot tumanining Gulshan jamoasi va o'tgan o'yinda Yangi Bozor tumanining Nabahor jamoalari chiqib olgan. Demak, bizda bugun aynan mana shu ikkala jamoaning ichidan 3-chi jamoa aniq bo'ladi. Bu yoki Urganch tumanining Yuqori ovul jamoasi bo'lishi mumkin, yoki Xiva shahrining Do'stlik mahallasi yoshlari jamoasi bo'lishi mumkin. Agar qaysi jamoa bugungi finalda g'olib bo'lsa, birinchi yutuq bu Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan taqdim etilgan kitoblar to'la javon. Va siz keyingi bosqichga chiqsangiz, ya'ni final bosqichiga chiqsangiz, kamida sizni 5 million so'm pul yutug'i va turli xil kitoblar to'la javon kutib turibdi. Bu kamida degani, ya'ni bizda birinchi o'ringa final bahsida 30 million so'm pul yutug'i qo'yilgan, ikkinchi o'ringa 20 million, uchinchi va to'rtinchi o'rinlarga esa 5 million so'mdan pul yutug'i qo'yilgan. Buning ustiga birinchi o'ringa 4,5 million so'mlik kitoblar to'la javon, ikkinchi o'ringa 3,5 million so'mlik kitoblar to'la javon, uchinchi va to'rtinchi o'ringa 3 million so'mlik kitoblar to'la javon yana nasib qiladi. Demak, bundan tashqari maxsus yasatilgan siz Xorazm viloyat hokimi kubogiga ham ega chiqishingiz mumkin. Buning uchun esa albatta bugungi final bahsini g'olibi bo'lishingiz talab etiladi. Demak, final bahsi har doimgidek ikkita turdan iborat bo'ladi. 10 savoldan jami 20 ta savol. Qaysi jamoa ikkita tur yakuniga ko'ra 2 ochkoni jamg'arsa, o'sha jamoa bugungi o'yin final g'olibi va keyingi bosqichga, ya'ni final bosqichiga chiqqan jamoa bo'ladi. Qaysi jamoa yutqazsa, demak, shu yerda o'yinni tugatadi. Demak, biz o'yinimizni boshlaymiz qarsaklar bilan ikkala jamoaga ham omad tilagan holda. Tayyor bo'lsangiz, final bahsi, birinchi tur, birinchi savol. Savolni eshiting. 2013 yilda Metallica guruhi Antarktidada Carlini tadqiqot stansiyasida konsert bergan. Bu ovozsiz konsert sifatida rekord o'rnatgan. Xalqaro ekologik kelishuvlarga rioya qilish maqsadida konsert davomida taxminan 120 ta undan foydalanilgan ekan. Savol: 120 ta nimadan foydalanilgan vaqt ketdi? Eshitamiz. Bizani komandadan javobni Jahongir beradi, o'zinda bor ekan javob. Eshitamiz. Quloqchinlar bo'lsin. Quloqchin. Nega aynan quloqchin? Sovuqda yana quloqnam himoyalash maqsadida. Taxmin o'zi. Ochig'ini aytaman, sizdan izoh so'rashga men qo'rqib qoldim, chunki javob boshqa, izoh boshqa bo'lib ketyapti. Javob to'g'ri, bu quloqchinlar edi. Quloqchinlar. Bilasizmi, aynan Antarktidada og'ir metal tovushlari bu atrof muhitga zarar yetkazishi mumkin. Shuning uchun ham quloqchinlardan foydalanishgan ekan. Va bizda, demak, final bahsining birinchi turida birinchi savolni Yuqori ovul jamoasi qo'lga kiritdi. Yuqori ovul jamoasini yupatadigan yana bir gap aytish mumkin, aynan motivatsiya beradigan deyish ham mumkin. Bizdagi birinchi finalchi bo'lgan jamoa, ya'ni Gulshan jamoasi Bog'ot tumanini aynan ikkinchi o'rinni qo'lga kiritib, aynan yo'llanmani qo'lga kiritgan jamoalardan biri edi. Ehtimol siz aynan shunday ikkinchi jamoa bo'lishingiz mumkin. Davom etamiz, ikkinchi savol. Marokashdagi suratga olish jarayonlari rejissor Alfred Hitchcockga qiyinchiliklar keltirib chiqargan. Suratga olish guruhining yordamiga qaramasdan mahalliy fuqarolar
holsizlanib qolishgan ekan. Savol: buning sababi nima ekanligini toping, vaqt ketdi. Javobini o'zim bir sherikat etib ko'raman. Roza payti bo'lgan bo'lishi mumkin shu. Javob turib, roza payti aynan roza yoki Ramazonga mos kelgan ekan. Syomka jarayonlari aynan Ramazonga mos kelgan va mahalliy aholi tabiiyki o'sha roza tutgani uchun juda ham tez charchab qolgan ekan. Bizda yuqori ol jamoasi 2-ochkoni qo'lga kiritdi. Davom etamiz 3-savol. Angliyada qazilma ishlarini olib borgan arxeologlar ba'zi skeletlarni o'ng qo'llari uzaygani, umurtqa pog'onasi qishayganini aniqlashadi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, ular tiriklik davrida bu ish bilan shug'ullanishgan ekan. Savol: ular tiriklik chog'ida nima bilan shug'ullanishgan? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Rasulbek, tinchsiz. Eshitamiz Rasulbek. Bizning javob temirchi bo'lishgan. Temirchi bo'lishgan. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Komandadan taxminat ko'raman. Nayza uloqtirgan bo'lishi mumkin. Nayza uloqtirgan bo'lishi mumkin. Eh, afsus bu javobingiz qabul qilinmadi. To'g'ri javob kamonchi edilar. Kamonchi. Bilasiz, nayza bilan kamonning albatta farqi bor. Lekin shunday bo'lsa-da jamoa aynan to'g'ri yo'nalishni oldi. Adashmasam jamoada variantlar ichida kamon degan variant ham bor edi. Bilasiz, Angliya o'zining juda ham mashhur kamonchilari bilan ham tanilgan. Afsus, 3-savoldan keyin hisob o'zgarmadi. Davom etamiz. 4-savol. 20-asrning 60-yillarida ikki qahramon, Vilna va Kaplya dunyo e'tibor markazida edi. Boshliqlarga ularning nomlari yoqmaydi. Boshliqlar aytishicha, bu nomlar jarangdor emas edi. Biz ham ularni o'zgartirilgan nomlar bilan bilamiz. Savol: ularning nomini ayting. Vaqt ketdi. Yashil stol. Jasurbek, tinchsiz. Eshitamiz Jasurbek. Bizning javob Belka va Strelka. Belka va Strelka. Aynan 60-yillar kosmos poygasi davri edi. To'g'ri javob Belka va Strelka bular. O'sha koinotga chiqqan yoki uchirilgan ilk kosmonavtlar deyish mumkin, ilk jonzotlar edi va ularning nomlari Belka va Strelkaga o'zgartirilgan. Xuddi sizning ochkongiz o'zgargani kabi. Demak, jamoaning ilk ochkosini ham olgani bilan tabriklaymiz. Va davom etamiz bizda 5-savol. Venetsiya kafelarida xizmat qiluvchi ofitsiantlar suv sepuvchi pistoletlar bilan qurollanishgan. Savol: ular bu quroldan qanday maqsadda foydalanishadi? Vaqt ketdi. Eshitamiz yashil stol. Taxmin qilib ko'ramiz. O't o'chirish uchun. O't o'chirish uchun. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Bizani komandadan javob nima beradi? Eshitamiz. Kafega kirib qolgan uy hayvonlarini quvish uchun. Uy hayvonlarini quvish uchun. Endi kafe bu yerda ochiq havoda bo'lyapti. Sizga javobingizni aniqlashtirishingiz uchun imkon beraman. Demak, aniqlashtirish kerak. Qushlar. Qushlar. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Aynan gap bu yerda qushlarning qo'nishi haqida gap ketayotgan edi. U yerda juda ham ko'plab qushlar, juda ham ko'plab asosan kabutarlar o'sha mijozlarning stoliga kelib, ularning yemishini yeyishga yoki bo'lmasa, shunchaki o'sha stolga o'rganishgan ekan. Bu paytda albatta qushlarga azor berish tabiiyki mumkin emas. Lekin shunday bo'lsa-da, suv sepadigan pistoletlar bilan ularni haydash mumkin ekan va jamoa 3-ochkoni qo'lga kiritdi deyish mumkin. Jamoadan albatta boshlovchi sifatida aniqlashtirib olishimiz mumkin, chunki jamoa deyarli to'g'ri javob variantini berayotgan edi. Albatta, qarsaklar bilan.
Və davam etəmiz bizdə 6-cı saval. 1972-ci yılı mühəndis Emanuel Gendel Samarkand şəhriyə məxsus tapşırıq bilən yubarladı. Onun əsasi vəzifəsi tarixi obyektlərdən birini saqlab qalış bolgan. O, öz vəzifəsini əla dərəcədə bəcərgən. Şunday bolsa da, Evropadagi bir turistik obyekt Gendel xizmətidən faydalanışını xoxlamagan ekan. Savol, siz menga osha Evropadagi geografik yoki turistik obyektni ayting. Vaqt ketdi. Eshitamiz. Jasurbek tinchdan. Eshitamiz Jasurbek. Bizning javob Kalizey. Kalizey. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Vaqt bor, o'ylansanglar. Yo'q, Yevropada. Javobni o'zim berib ko'raman. Pizza minorasi bo'lasin. Pizza minorasi. Jamoada vaqt bor edi. Buni jamoa ishtirokchilaridan birisi ham bemalol aytib o'tdi. Pizza minorasi turistik obyektdan qabul qildim. Demak, Gendel Samarqanddan nima ish qilgan bo'lishi mumkin? Siz iltimos izoh bermang. Barcha izohlar noto'g'ri bo'lyapti. Ulug'bek madrasasi minoralardan biri qishayib qoladi va Gendel uni to'g'irlaydi. Lekin aynan Italiyadagi Pizza minorasini unga to'g'irlashini. To'g'rimi? Ruxsat berishmaydi. Javob to'g'ri edi. Bu Pizza minorasi edi. Bizda juda ham qiziqarli holat, juda ham qiziqarli holat. 6 ta savol o'ynaldi. Hisob 4-0 ko'rinishiga, 4-1 ko'rinishiga keldi. Demak, endi har bir savol ehtimol do'stlik jamoasiga so'ngisi bo'lib qolishi mumkin. Lekin hali emas. Hali imkoniyat bor jamoada. Davom etamiz 7-chi savol. Yashil kitob filmida bosh qahramon qovurilgan tovuq, ya'ni KFC iste'mol qilganidan juda xursand bo'ladi. Savol: bu voqea AQShning qaysi shtatida yuz beradi? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Yana Jasurbek tinchdamiz. Eshitamiz Jasurbek. Bizning javob Kentucky. Kentucky. Nega aynan Kentucky? Chunki KFC to'lg'i Kentucky Fried Chicken. Javob to'g'ri, bu Kentucky shtati edi. Kentucky. Va izoh ham to'g'ri bo'ldi. Yuqori ovul jamoasidan farqli ravishda aynan Kentucky Fried Chicken deb nomlanadi KFC o'sha bilasiz juda ham mashhur bizning O'zbekistonda ham bu tarmoq xizmat qilmoqda va bizda hisob o'zgardi. Hisob 4-2 ko'rinishiga keldi. Davom etamiz bizda 8-chi savol. Savolni eshiting, savol juda ham qiziq. Bill Newman fikricha fikrlashga ketgan vaqt bu vaqtni tejashning eng yaxshi yo'li. Chunki bu ishga ketkizgan vaqtidan o'tinchi hech qachon zarar ko'rmaydi. Savol: gap qaysi ish haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Komandadan javobni Jahangir. Eshitamiz Jahangir. Boltani o'tkirlash. Qani qarsaklar? Qani qarsaklar? Aynan boltani o'tkirlashingiz sizni ishingizni cho'zilishiga emas, balki uni yanada unumdor bo'lishiga olib keladi demoqchi Newman va bizda yuqori ovul jamoasi 5-chi ochkoni golga kiritdi va hisob 5-2 ko'rinishida albatta birinchi tur yakunlandi degani. Juda ham bir qiziqarli bahs bo'lmoqda. Demak, bizda hisob umumiy ko'rinishda 1-0 ko'rinishiga keldi. Demak, 5-2 hisobida birinchi turimiz yakunlandi. Demak, hisob bizda 0-0 ko'rinishiga keltiriladi va endi biz ikkinchi turni boshlaymiz. Agar ikkinchi turni ham yuqori ovul jamoasi yuqori ko'tarinki ruhda davom ettirsa, bugungi o'yinning g'olibi bo'lishi mumkin. Aks holda do'stlik jamoasi otni qamchilasa, aytish mumkin, bizda keyingi paytlarda bunaqa holatlar juda ham ko'p uchrayapti. Birinchi turni qaysidir jamoa yutadi, ikkinchi turni qaysidir jamoa yutadi, boshqa jamoa va o'sha jamoa aynan uloqni olib ketishi mumkin ekan.
Demak, tayyor bo'lsangiz, hisob 0-0, ikkinchi tur, birinchi savol qarsaklar. Savolni eshiting. 3 qalb chechaklari she'riy to'plamidan 4-lik. Sabringni sinaydi 3 nuqta. Tinch hayot tilaydi 3 nuqta. Ko'zlarin o'ynatib doimo bir joyda tunaydi 3 nuqta. Savol ushbu 4-likka shoir qanday sarlavha qo'ygan? Vaqt ketdi. Zani komandadan javobdan amra beradi. Eshitamiz. Svetofor bo'lsin. Qarsaklar, svetofor. Gap bu yerda svetofor haqida ketayotgan edi. Sabringni sinaydi 3 nuqta. Ya'ni siz albatta svetoforda sabrli bo'lishingiz kerak demoqchi. Tinch hayot tilaydi 3 nuqta. Tabiiyki, bu yerda juda ham ko'plab haydovchi va yo'lovchilarning hayoti tikilgan demoqchi. Tabiiyki, bir joyda tunaydi 3 nuqta, bu svetoforning 3ta chirog'i ham bitta joyda joylashgan demoqchi va bizda hisob 1-0 ko'rinishida yana yuqori ovul jamoasi kuchli motivatsiya bilan boshladi deyish mumkin. Davom etamiz. Ikkinchi savol. O'zbek tilining izohli lug'atida yozilishicha, tilimizdagi ushbu so'zning ma'nolaridan biri sadaqa. Bu so'z tahsin aytishda ham ishlatiladi ekan. Diqqat savol, ushbu so'zni toping. Vaqt ketdi. Yashil stol. Eshitamiz. Jasurbek eshitamiz. Jasurbek. Bu so'z baraka bo'lsin. Baraka. Javob noto'g'ri, davom etamiz. Yo'q. Bulcha birlik bor yerda. Ayman qarasa. Bu da moda vachida la, bu da. Pot. Eshitamiz. Javobni diyora beradi. Qani diyoradan eshitaylikchi. Taxmin qilib ko'ramiz. Fitra. Fitra. Endi bu so'zning aynan shu so'zni o'zining ichida o'sha sadaqaga o'xshash nimadir bo'lishi kerak edi. Shuningdek, bu so'z tahsin aytishda ham ishlatiladi ekan. To'g'ri javob tasadduq edi. Gap bu yerda tasadduq haqida ketayotgan edi. Qarsaklar. Davom etamiz. Bizda 3-chi savol. Richard Williams 20-asr boshida ko'p vaqt muzdek suvda qolishi natijasida ikkita oyog'idan ayriladi va nogiron bo'lib qoladi. U nogironligiga qaramasdan 12 yildan so'ng tennis bo'yicha olimpiada chempioni bo'ladi. Diqqat savol. Richard nogiron bo'lib qolishining sababi nima edi? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Jasur deyishdamiz. Jasurbek. Balkim bu inson Titanik halokatidan omon qolgan inson bo'lishi mumkin. Qarsaklar, qarsaklar. Bu inson aynan Titanik halokatida omon qolgan va bilasizmi, u keyinchalik nogiron bo'lishiga qaramasdan 1924 yili olimpiada chempioni bo'lgan ekan. Demak, bizda hisob tenglashdi va davom etamiz. Bizda 4-savol. Bu kishini ism sharifini eshitgan odam Angliyaning bir shahrida tug'ilgan deb o'ylaydi. Lekin u Amerika demokratik adabiyotining yirik vakili. Kaliforniya shtatida tug'ilgan. Lekin u hayoti davomida Angliyaga ham sayohat qiladi va qashshoq ishchilar hayotini tasvirlagan ocherklar to'plamini nashr ettiradi. Savol, gap qaysi inson haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Javob yana diyora beradi. Eshitamiz. Jack London. Jack London. Qarsaklar, qarsaklar. Gap bu yerda
mashhur yozuvchi Jek London haqida ketayotgan edi. U londonlik ishchilar hayotini tasvirlagan tubanlik kishilari degan ocherklar to'plamini yozgan ekan va yuqori ovul jamoasi o'zining navbatdagi ochkosini qo'lga kiritdi. Hisob o'zgardi 2-1. Ko'rinishga keldi. Davom etamiz 5-savol. Savolni eshiting, savol she'riy topishmoq deyish ham mumkin. Borma go'zal yoniga, qo'ling urma, bol bo'lar. Ushlasang ham gar sekin, o'sha qo'ling qon bo'lar. Savol, ushbu she'riy topishmoq javobini toping. Vaqt ketdi. Eshitamiz yashil stol. Nurbek tinchdan so'ng. Bizning javobimiz kaktus. Kaktus. Javob noto'g'ri. Davom etamiz. Javob yana diyara berib ko'rish harakat etadi. Yana diyara noto'g'ri javob variantini bersin-chi. Atirgul. Atirgul aytmadimmi? To'g'ri javob shotut haqida gap ketayotgan edi. Shotut. Tabiiyki bu yerda qanaqadir shirin meva haqida gap ketayotgan edi. Bilasiz, shotutni siz yemoqchi bo'lsangiz, qo'lingiz qizil bo'ladi, ya'ni qon bo'ladi demoqchi. Va bizda 5-savolga ikkala jamoada ham to'g'ri javob varianti bo'lmadi. Davom etamiz 6-savol. Bu jonzotlar yirtqich hisoblanadi. Umuman olganda bu jonzot yirtqich hisoblanadi. Yeydigan narsalari baqa, chuvalchang, hasharotlar. Eng qizig'i ular multfilmlarda doim olma yoki boshqa meva bilan tasvirlanadi. Diqqat savol, gap qaysi jonzot haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Eshitamiz. Jasurbekdan eshitamiz. Jasurbek. Bizning javob begemot. Begemot. Javob noto'g'ri. Eshitamiz. Bizning komandadan amr beradi. Eshitamiz. Tipratgan. Tipratgan. Qarsaklar. Qarsaklar. To'g'ri javob tipratgan edi. Bilasiz, aynan tipratganlar shunaqa hasharotxo'r bo'lsa-da, juda ham ko'pchilik multfilmlarda ularning yelkasiga, ya'ni tikanlariga olma yoki bo'lmasa qo'ziqorin sanchib borayotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Va bizda 6-savoldan keyin hisob yana o'zgardi. Hisob 3-1 ko'rinishiga keldi. Davom etamiz 7-savol. Yettinchi savolni eshiting. Savol juda ham qiziq. Endi umuman olganda barcha savollar menimcha qiziqarli bo'lmoqda. Islandiyada aholi zichligi har kvadrat kilometrga 3 kishini talab tashkil qiladi. Gudbergur Bergson romanida 2 fermer nigohi uchrashadi. Ularning ikkovi ham qo'lida alfani ushlab olishgan edi. Diqqat savol, alfani toping, vaqt ketdi. Eshitamiz. Yana Jasurbekdan eshitamiz. Eshitamiz Jasurbek? Karam bo'lsin. Karam. Javob noto'g'ri. Eshitamiz. Amrobek ko'radi yana. Eshitamiz Amrobek. Tosh o'yuvchi moslama. Tosh o'yuvchi moslama. Tog' o'yuvchida? Qabul qildim, qabul qildim. Demak, aholi zichligi har kvadrat kilometriga 3 kishini tashkil qiladi. Bu juda ham oz degani. Bu juda ham oz degani. Demak, ikkita fermerning nigohi uchrashadi. Bu paytda ularning qo'lida bir predmet bo'lgan. Ikkalasining ham qo'lida bir predmet bo'lgan. To'g'ri javob durbin edi. Durbin. Ular durbin bilangina bir-birini ko'ra olishgan ekan. Qarsaklarga arzigan savol. Afsus, ushbu savolga ikkala jamoada ham to'g'ri javob varianti bo'lmadi. Davom etamiz 8-savol.
Bizda 8-inchi savol, hisob esa 3-1 ko'rinishiga kelgan. Har bir savol ehtimol do'stlik jamoasiga so'ngisi bo'lishi mumkin. Savolni eshiting. Google qidiruv tizimi asoschilari Larry Page va Sergey Brinlar disklar va protsessorlardan iborat tizimning ilk namunasini yaratishadi. Ushbu namunani yaratishganda, ya'ni ushbu konstruksiyani yaratishganidan keyin ushbu konstruksiyaga mos shkaf topilmaydi. Shundan keyin yaratuvchilar bir kompaniya mahsulotidan o'zlariga mos shkafni yasab olishadi. Diqqat, savol, bu qaysi kompaniya mahsuloti edi? Vaqt ketdi. Demak, bizda false start bo'ldi. Eshitamiz. Jasurbek tinchdan. Eshitamiz Jasurbek. Javob IKEA. IKEA. Javob noto'g'ri. Demak, sizlarda qanday javob varianti bor edi? Shu biz ham IKEA. Sizda ham IKEA edi, lekin false start bo'ldi. Ha, qabul qildim IKEA javobini. Demak, biz albatta bu jamoadan, ya'ni do'stlik jamoasidan qabul qildik. Konstruksiya va o'ziga mos qurib olish. To'g'ri javob Lego edi. Lego, aynan Lego g'ishlaridan ular o'ziga mos shkafni qabul qilib olishgan edi. Demak, davom etamiz bizda 9-inchi savol. Lekin bu shunchaki 9-inchi savol emas. Bu shunchaki 9-inchi savol emas. Bu so'nggi 9-inchi savol bo'lishi mumkin do'stlik jamoasi uchun. Demak, do'stlik jamoasi agar ushbu savolga to'g'ri javob bersa, o'yin davom etadi. Agar noto'g'ri javob bersa, bugungi o'yin g'olibi Yuqori Ovul jamoasi bo'ladi. Savolni eshiting, 9-inchi savol. Edvard Kerri o'zining biografik romanida bir ayolni qaysidir ma'noda insonlarni nonvoydek pishiradi deb aytib o'tgan ekan. Diqqat, savol, bu ayol kim edi? Vaqt ketdi. Demak, jamoa agar to'g'ri javob varianti bersa, o'yinimiz davom etadi. Jasurbek tinchdamiz. Eshitamiz Jasurbek. Madam Tussaud. Madam Tussaud. Nega aynan Madam Tussaud? Mum haykallar muzeyi bor. Mum haykallar muzeyi bor. Javob to'g'ri bu Madam Tussaud edi. Madam Tussaud. Buning ustiga ushbu muzey Baker Streetda joylashgan. Baker degani bilasiz, o'sha nonvoylar ko'chasi degan ma'noni ham beradi. Demak, bizda hisob qisqardi deyish mumkin. Hisob 3-2 ko'rinishiga keldi, lekin vaziyat hali ham qaltisligicha qolmoqda. Hali ham qaltisligicha qolmoqda. Davom etamiz 10-inchi savol. Ushbu toponim etimologiyasi haqida bir necha variantlar bor. Ya'ni u yoki odamning oyog'i yoki amirning oyog'i degan ma'nolarni anglatadi. Savol, bu toponim qaysi toponim ekanligini ayting, vaqt ketdi. Demak, jamoa o'ylashimcha taxminan bosdi. Eshitamiz javobini. Zan, Jahongir baraqasin. Jahongir. Izboskan tuman deb ko'rak. Ha, Izboskan. Javob noto'g'ri. Lekin shunday bo'lsa-da imkoniyat bor, ko'ramiz. Demak, jamoada so'nggi imkoniyat deyish mumkin. Agar to'g'ri javob variantini bersa, o'yinimiz davom etadi. Jasurbek tinchdan. Jasurbek, jamoa saqlab qola olarmi? Ko'ramiz, Rimdagi g'ozlar vazifasini bajaramanmi ekan. Bizning javob Mirobod. Mirobod, Mirobod. Amirobotdan kelib chiqqan, menimcha Mirobod. Demak, odamning oyog'i yoki amirning oyog'i. Poyi mart yoki poyi amir. Gap bu yerda Pamir tog'i haqida ketayotgan edi. To'g'ri javob Pamir edi. Pamir. Pada remontada.
Bu qarsaklar nimadan dalolat beradi? Bu qarsaklar keyingi bosqichga yuqori ovul jamoasi chiqqanidan dalolat beradi. Chunki 10-ta savol bizda tugadi va bizda hisob 3-2 ko'rinishida, umumiy hisobda esa 2-0 ko'rinishida yuqori ovul jamoasi keyingi bosqichga chiqdi. Qarsaklar. Qarsaklar. Demak, bugungi chiroyli o'yin uchun do'stlik jamoasiga ham o'z minnatdorchiligimiz bildiramiz va ruxsat bersangiz, yuqori ovul jamoasini yana bir bora tanishtirib o'tamiz. Jamshidbek Yusupov qarsaklar bilan, Jahongir Sobirov, Diyora Boymurotova, Mirjalol Yusupov, Hamro Sobirov va Aziza Safashevalar. Jamoa nafaqat keyingi bosqichga chiqdi, balki bugun siz Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Xorazm viloyat bo'limi tomonidan taqdim etilgan kitoblar to'la javonga ham ega chiqdingiz va bu bilan ham tabriklaymiz. Umuman olganda bugungi 4 jamoaga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, aziz tomoshabinlar, mana ko'rib o'tganingizdek, bugungi o'yinimizda biz 3-chi finalchini ham aniqlab oldik. Bizda bor yo'g'i bitta, ya'ni viloyat bosqichining so'nggi guruhi qolgan va biz 4-chi jamoani aniqlab olamiz. Buni esa biz kelasi dushanba kuni amalga oshiramiz. Bugungi o'yin esa o'z nihoyasiga yetdi. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, sog' va salomat bo'ling.